Assalomu alaykum. Bugungi suhbatdoshimiz O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan sport ustasi, Shuhrat medali sohibi, O'zbek futbolining yorqin vakillaridan biri Shuhrat Maqsudov. Shuhrat aka, avvalambor suhbatga rozi bo'lganingiz uchun rahmat. Umuman O'zbekiston milliy terma jamoasining faoliyatida baribir sizlarning o'rinlaringiz juda beqiyos, chunki o'sha 94-yil Xirosimada o'tkazilgan Osiyo o'yinlarida mamlakatimiz futbolining bir nima deydi, yorqin bir sahifasini ochib bergansizlar. Ya'ni plankani juda baland ko'targansizlar o'sha Osiyo o'yinlarida Osiyo g'olibi bo'lib, keyin yana bitta narsa, o'sha O'zbekiston bayrog'ini birinchi bo'lib o'zbek futbolchilari ichida, umuman o'zbek sportchilari ichida xalqaro maydonda bir maydonda ko'tarib chiqqaningiz hali yodimizda. Umuman mana 30 yil to'libdi shu voqeaga. Taassurotlaringiz qanaqa? Avvalambor assalomu alaykum, xush kelibsizlar Paxtakor futbol klubimizga. Savolingizga kelsak, albatta bu juda ham bir umrga esda qoladigan voqea bo'lgan. Xursandchilik voqeasi. Vaprosa 30 yil oldin, aynan aytib o'tganingizdek, 16 oktyabrda Yaponiyaning Xirosima shahrida final o'yini bo'lgan. 12 Osiyo o'yinlarining final o'yini aynan 16 oktyabrda 94 yil bo'lgan. O'zbekiston terma jamoamiz Xitoy terma jamoasi bilan o'ynaganmiz. Kechada esimda bu hamma taassurot, hamma o'yinlar. Biz haqiqatda bitta oila bo'lib borganmiz o'tishi turnirga. Bu bejiz emas bu gap, chunki haqiqatda juda ham bir-biridan kuchli futbolchilar yig'ilgan. Nafaqat sport, futbol insoniylik jihatidan ham juda ham yaxshi jamoa yig'ilganmiz, ahil jamoa. Shuning uchun bu o'yin albatta bir umrga esda qoladigan narsa bo'lgan. 4-2 ga yutganmiz va o'yindan keyin o'sha O'zbekistonimizni, yurtimizni bayrog'ini yuqori ko'tarib yugurganim bu haqiqatda o'sha jarayon qanaqa bo'lgan? Bir qiziq narsada bayroqni kim sizga bergan? Bu idea kimdan chiqqan? O'sha paytlari umuman xalqaro maydonda bayroq ko'tarish an'anasi qanaqadir yo'qroq edi, adashmasam. Yo'q, bu unaqa oldindan aytib bunaqa qilingan narsa emas. Bu o'sha zahoti kallam fikrimga shu narsa kelgan, g'ururlanib ketganman g'alabadan va O'zbekistonimiz sababi bizi bu chempionatga aynan mana shu 12 Osiyo o'yinlariga 2-3 kun qolganda futbol jamoasi borish aniq bo'lib qolgan. Endi borni aytish kerak, bu haqiqatda kutilmagan anaqa bo'lib qolgan biz uchun ham. Shu turnirda qatnashib ko'pchilik uncha balkim ishonch bo'lmaganmi? Borganimizda O'zbekiston mana o'sha Yaponiyada har turistlar hammasi O'zbekiston desek Pokiston deb aytishardi, O'zbekistonni ham tanimasdi ko'pchilik. Balki mana shu narsalar, shu jihatlar mani fikrimga yig'ilganda O'zbekistonni uncha yaxshi tanimasdi ko'pchiligi. Shuning uchun O'zbekiston mana bu O'zbekiston degan anaqa g'ururim anaqa qilib ketganmi, jo'shqinlanib ketganmi bilmayman. Shuning uchun ham shu bayroqni ko'tarib stadion uzra yugurganmanda, mana shu manimcha shu bo'lsa kerak. Oldindan tayyorlamaganmiz. Endi albatta sizni futbolchilik faoliyatingiz bu futbol muxlislari yodida hali saqlanib turibdi. Hali bu narsani davralarda, o'sha suhbatlarda eslashadi. Rahmat. Endi terma jamoamizning bugungi holati. Mana siz ham futbolchi bo'lgansiz. Mamlakatimiz terma jamoasida o'sha o'zingiz o'ynagansiz. Bugungi terma jamoamizni 2026 yilgi jahon chempionatiga chiqish imkoniyatlari xususida nima deya olasiz? Juda ham yuqori baholayman va haqli ravishda o'yin ham ko'rsatishyapti. Xudo xolasa umid qilamanki, albatta jahon chempionatiga chiqib O'zbekiston xalqini, rahbarlar, hukumatimizni hammani xursand qilamiz degan umiddaman. Chunki hozirgi futbolchilar ham mana ko'rinib turibdi, bor kuchini berib, har bir imkoniyatdan foydalanib, har bir o'yinga oxirgi o'yindek chiqishyapti. Bu ko'rinib turibdi. Bu albatta buni negizida bu yurtboshimiz turibdi, rahbarlarimiz turibdi, O'zbekiston futbol federatsiyasini boshlig'i turishibdi. Mana ularga mana shu fursatdan foydalanib katta rahmat demoqchiman, chunki mana shunaqangi sharoit yaratib bermasangiz bu bo'lmaydi. Sharoit juda ham yaxshi yaratib berishyapti. Shunga yarasha futbolchilarimizdan mana labbay deb javob berib mana qo'ldan kelgancha o'ynashyapti va g'alabalar bo'yapti. Xalqimiz xursand. Mana shu xalqimiz orasida men ham juda ham xursandman, chunki bu nafaqat xalqimiz, shaxsan o'zimni ham
orzuyum idi. Men afsus endi bir futbolchi sifatida biz chiqa olmadik jahon chempionatiga. Lekin xudo xolosa o'ylaymanki, mana shu terma jamoa, hozirgi terma jamoamiz albatta jahon chempionatiga chiqib, xalqimizni xursand qilishadi. Albatta, xalqimiz orasida shunaqa gap borki, boyaga general bo'lishni orzu qilmagan soldat, bu soldat emas dedim. Albatta, terma jamoadan joy olish juda murakkab masala. Har bitta futbolchi uchun. Terma jamoa safida 21 ta o'yinda maydonga tushgansiz. Yana hamki yorqin bir g'alabalarni ta'minlashda hissa qo'shgansiz. Umuman o'sha 30 yillik holatda bir qator futbolchilar avlodi almashib ketdi terma jamoada. Umuman sizni nazdingizda, sizni qarashingizda o'sha qaysi davrdagi terma jamoa bir yig'ilgan bir bomba bir terma jamoa bo'lgan. Endi bilasizmi, har bir terma jamoa, har bir yildagi yig'ilgan terma jamoaning o'ziga yarasha kuchli va kuchsiz taraflari ham bo'ladi. Bu sport. Lekin savolingizga endi aniqroq javob beradigan bo'lsam, albatta, endi hozir muxlislarimiz hozir bu gap aytgandan keyin albatta endi u chempion bo'lgan degan bo'lishligi mumkin, lekin aynan mana shu 94-yildagi terma jamoa juda ham kuchli bo'lgan. Bejizga biz o'tta chempion bo'lmaganmiz, g'olib bo'lmaganmiz, chunki yuqorida aytib o'tdim, juda ham ahil jamoa yig'ilgan. Har bir pozitsiyada o'zini ustasi o'ynashgan. Undan keyin men ayta olaman 2011-yilda mana shunaqangi juda ham kuchli milliy terma jamoa yig'ildi 2011-yil Qatarda bo'lib o'tgan o'yinlarda va uchinchi anaqa mana hozirgi milliy terma jamoamiz, olimpiya terma jamoasi juda ham yaxshi saviyali futbolchilar yig'ilgan. Bu bejizga emas, mana hozir jadvalda ham Eron terma jamoasi bilan birinchi o'rinda ketyapmiz. Ikkita terma jamoa. Bu bejizga emas albatta. Endi 30 yil bo'pti mana shu chempion bo'lganimizga. Men afsus, endi bu hayot, bu bundan hech kim qochib qutulib bo'lmaydi. Mana shu borgan tarkibimizda mana hozir oramizda 4 kishi bu dunyoni tark etishgan. Bu bosh murabbiyimiz Rustam Akramov, doktorimiz Turikov Anatoliy Alekseyevich va ikkita futbolchi. Bu darvozabon Yuriy Shekin va himoyachimiz Ulug'bek Ro'zimov. Mana bular oramizda yo'q. Endi Shohrat aka, o'zingizda mana esimdagi bir necha yillar yoshlar terma jamoasida bosh murabbiy sifatida faoliyat yuritgansiz. O'sha umuman bugungi mana hozir paxtakor o'zimizni sevimli paxtakor jamoasida faoliyat yurityapsiz, mana rahbarlardan biri sifatida. Umuman o'sha murabbiylik faoliyati sizda, keyin bugungi mana O'zbekiston terma jamoasining murabbiylar faoliyati. Umuman tarkibni tanlash, uni texnik taktik harakatini, o'yin pozitsiyalarini belgilash umuman sizni mutaxassis sifatida qanaqa qoniqtiradimi? Mana biz Eron terma jamoasi bilan undan oldin mana kecha Birlashgan Arab Amirliklari bilan o'yinda ko'ryapmizki, o'yinda asosan futbolchilarda harakat, trenerda bir qanaqadir bir ta'sir kuchi, qaysidir holatlarda almashtirish holatlari to'g'ri bo'lyapti mana murabbiy sifatida sizning fikringiz? Yo, endi bu yerda bilasizmi, mana oldin biza davrdagi bilan hozirgini agar taqqoslaydigan bo'lsak, albatta u paytda ham hozir yuqorida aytib o'tgandek juda ham e'tibor berishgan, berishmagan emas, e'tibor berishgan. Lekin mana hozirgi paytda juda ham jiddiy, juda ham katta sharoitlar yaratib berilyapti futbolchilarga, ya'niki hattoki murabbiyga ham mana uzoq muddat murabbiyni o'ziga qo'yib berishyapti. Mana bu yaxshi albatta, chunki bu futbol kollektiv jamoaviy o'yin. Bu masalan tennisda deylik yoki boksda deylik, bu yerda bitta anaqani sportchini ustida ishlashadi. Bu yerda masalan 5 oy, 6 oy, yarim yil yaxshi bir sportchi yetkazib chiqasiz. Bu jamoaviy o'yinda bu yerda yillar kerak bo'ladi. O'shuning uchun bu yerda hozirgi nimada murabbiylarga juda ham yaxshi imkoniyat berishyapti. Deylik, uzun imkoniyat ko'proq yillar davomida. Mana shu narsani yaxshi tarafiki, mana o'zimiz ko'rib turibmiz, mana olimpiya terma jamoamiz olimpiadada o'ynashdi. Bu juda ham quvonchli narsa. Albatta. Loyiq, O'zbekiston loyiq shu narsaga, chunki bizda juda ham ko'p iqtidorli bo'ldi. Mana hozir milliy terma jamoamiz ham
umid qilamiz, niyat qilamiz, xohlaymiz va men shaxsan men o'zim juda ham ishonchim katta jahon chempionatiga yo'llanma olamiz, xudo xolasa. Mana shu murabbiy, mana shu futbolchilarimiz bilan. Endi mana shu Olimpiya terma jamoasini esladingiz, o'sha Fransiyada o'tkazilgan Olimpiya o'yinlaridan Olimpiya terma jamoamiz yarishi o'z guruhidan chiqa olmagan bo'lsa-da, munosib o'yin ko'rsatdi. Albatta, albatta. Lekin bugungi kunda terma jamoamizda mana Eron bilan asosan o'yinda o'zimizni har bitta futbol muxlisi bir murabbiy deyapti. Uni o'zini tarkibi bor, uni o'zini shakllantirish holati bor. Bu bo'lganda boshqacha bo'lardi. Mana bu o'yinchini qo'shganmiz. Siz mana shu kimlar yetishmayapti terma jamoaga deb hisoblaysiz? Mana Eron bilan o'yinda bu yaqqol ko'rinib qoldi. Endi bilasizmi, bu yerda hozir chetdan turib bir nima deyish bu noto'g'ri. Sababi haligi aytganimdek, futbolchi har bir futbol komandasi, milliy terma jamoalarda bu oila. Demak, oilaning ichida o'zini xursandchiligi yoki bir muammolari bo'lishi mumkin. Bu narsani na siz, na men, muxlislarimiz bu narsani bilishmaydi. Biz o'yinga paytda kelamiz va nimaga ani uni qo'ymadi, buni qo'ymadi deymiz. Vaholanki o'tgan kuni, kecha nimadir bo'lishi mumkin. Tirik jon ichki muhitda qanaqadir narsa bo'lgan bo'lishi mumkin. Shuning uchun bu uni qo'yish kerak, buni qo'yish kerak deyish noto'g'ri. Bu yerda murabbiy hal qiladi. U yaxshi biladi qaysi futbolchi shu bugungi kunga yaxshi tayyor. Endi haligi javobingizga kelsak, masalan, mani shaxsiy fikrim aynan hozirgi mana shu terma jamoamizga Paxtakor jamoasida yarim pul zashtida yarim himoyachi bo'lib o'ynaydigan Sardor Sobirxo'jayev. Mani fikrim mana shu bola yetishmayapti deb o'ylayman terma jamoamizga. Mana aynan Sardor aynan hozir ko'z tegmasin yaxshi sport formasida yordam bersa beradiki, lekin o'sha aytqimasdi. Bu mani fikrim. Endi mana oldimizda 2024 yil holatida ikkita o'yin bor. Bu demak o'sha Qatarda va Shimoliy Koreya, Koreya Xalq Demokratik Respublikasi bu yilgi o'yinlarimiz ikkita qoldi. Bu o'yinlar xususida nima deya olasiz? Chunki hozirgi Birlashgan Arab Amirliklari va Eron bilan bo'lgan uchrashuvda qanaqadir bir xavotir holatimiz bor. Endi baribir O'zbekiston terma jamoasiga har bir qolgan terma jamoalar jiddiy qarashyapti, chunki bizani kuchimizni ham hammasi o'zi biladi. Shuning uchun bu bir tarafdan xursand qilyapti odamni, chunki bizani hurmat qilishyapti. Bu o'yinga keladigan bo'lsak, albatta Qatar jamoasi ham, Shimoliy Koreya jamoasi ham uje ikki mana bu o'yinlarda yutqizilgan holatda uje bizani qabul qilishadi. Bular endi cho'kayotgan odam ham ko'pikka yopishadi-ku. Shuning uchun ular ham shu oxirgi imkoniyati ular uchun ham. Shuning uchun oson o'yin bo'lmaydi. Lekin har bir nimani boshqa tarafi ham bor. Ularga bu bizaga ham kerak bu o'yin, lekin ularga ko'proq kerak. Shuning uchun ular hujumkor o'yin sirasi boshlaydi. Shuning uchun o'ylaymanki, bizani futbolchilar ham aro emas. Xudo xolasa bu o'yinda ham bizaga o'zimizga kerakli natijani bajarib keladi degan umiddaman. Bilamizki 2011-2015 yillari milliy terma jamoada o'sha bosh murabbiyga yordamchi bo'lgansiz, yordamchi murabbiy sifatida faoliyat yuritgansiz. Agar taqdir bir shunday bir imkoniyatni berib qolib, Shuhrat Maqsudov terma jamoada murabbiylar safida bo'lib qolsa, yana kimlarni tarkibga jalb qilish mumkin edi? Chunki bilamizki, o'zingiz terma jamoada futbolchi bo'lgansiz. O'zingiz murabbiy sifatida faoliyat yuritgansiz. Yana Neftchida Sarkisyan bilan o'sha tajribali murabbiy bilan birga ishlagansiz. Endi bu yerda albatta bitta inson, bitta shaxs bu xalq demaydi, chunki bu yana qaytaraman, bu kollektiv. Bu yerda boshqa murabbiylar bor, boshqa bor, shu bilan maslahatlashadi, lekin hozirgi anaqa misol uchun o'rtada men shu Sardor Sobirxo'jayevni jalb qilgan bo'lardim, chunki bu kerakli o'yinchi. Omadini bersin, ko'z tegmasin, mana shunaqa. Yana kimlarni masalan? Endi o'rta ko'p bizada hozir, masalan, o'sha Andijondan, Navbahordan, Nasaf degan jamoalarimiz bor. Bu masalan hozir anaqa sizlar nima kelmaydi kallaga, lekin mani bitta aynan fikrim mana shu edi. Mana shu, chunki qolgan hozirgi o'ynayotgan futbolchilarimiz ham aytaman-ku, zaxiradan tushayotgan futbolchilar ham asosiy tarkib
bitta o'yin olishga loyiq futbolchilar yig'ilgan. Shuning uchun to'g'ri tarkib qilishyapti deb o'ylayman. Shuhratiga suhbatingiz uchun rahmat. Savollaringizga javob berganingiz uchun rahmat. Ishlaringizga omad tilaymiz. Paxtakor jamoamiz doim o'sha elimizni, yurtimizni muxlislarni xursand qilib yuraversin. Amin, aytganingiz kelsin. Yana bir bor Paxtakor jamoamiz klubimizga kelganidan boshim osmonga yetdi. Rahmat. Katta rahmat. Salomat bo'linglar. Rahmat. Shuhratiga rahmat.